qiyomat alomatlari ovozli kitob 4 masala iso alayhissalom tushishi borasida kelgan hadislar mutawatirdir. iso alayhissalom tushishi haqida kelgan ba'zi hadislar yuqorida keltirildi u hadislar oxir zamonda iso alayhissalom tushishiga ochiq oydin dalolat qiladi ularni inkor qilgan yoki ular ohat hadislar bo'lib hujjatlikka yaramaydi degan yoki bo'lmasa uning tushishi iymon keltirish vojib bo'lgan e'tiqodiy masalalardan emas deganlarning hech qanday hujjatlari yo'q chunki biror hadis sahiy bo'lsa unda rasululloh sollallohu alayhi vasallam xabar bergan narsalarga iymon keltirish va tasdiqlash vojib bo'ladi ohad hadis degan vaj bilan u zotning so'zlarini rad etishimiz joiz bo'lmaydi zero bu o'ta zaif hujjatdir ohat hadis sahihligi sobit bo'lsa undagi xabarlarni tasdiqlash vojib bo'ladi agar biz ohat hadislar hujjat emas deydigan bo'lsak rasululloh sollallohu alayhi va sallam hadislaridan ko'plarini inkor qilishimizga to'g'ri keladi natijada u zot aytgan so'zlar shunchaki behuda va ma'nosiz gaplar bo'lib qoladi vaholanki ulamolar iso alayhisalom tushishi borasida kelgan hadislar mutawatir darajasiga yetganini aytib o'tganlar imom ahmad ibn hambal rohimaulloh aytadi bizning nazdimizda sunnat ya'ni e'tiqod asoslari rasululloh sollallohu alayhi vasallam ashoblari tutgan yo'lni mahkam ushlash ularga ergashish bid'atlarni tark qilishdan iborat zero har bir bid'at zalolatdir so'ng ahli sunnat aqidasidan talay nuqtalarni zikr qilgach aytadi shuningdek masih dajjol chiqishiga ikki ko'zi o'rtasida kofir deb yozilgan bo'lishiga u haqda kelgan hadislarga iymon keltirish bularning bari haqiqatda bo'ladi deb ishonish keyin iso tushib uni lut darvozasi oldida o'ldirishiga iymon keltirish abul hasan ashariy rohimaulloh ahli hadis va sunnat aqidasini bayon qilar ekan aytadi ollohga farishtalarga kitoblarga va payg'ambarlarga olloh tarafidan kelgan va rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan ishonchli roviylar rivoyat qilgan xabarlarga iqror bo'lishdir ahli sunnat ulardan hech birini inkor qilmaydi Dajjal chiqishini va iso uni o'ldirishini tasdiqlaydi keyin so'zining oxirida bunday deydi yuqorida keltirilgan ahli sunnat e'tiqodini e'tiqod qilamiz ular aytgan gaplarni aytamiz ibn jarir at tabari oyatdagi iso alayhisalom vafoti borasida ulamolar o'rtasidagi ixtilofni zikr qilganidan so'ng bunday deydi bizning nazdimizda ushbu qovullardan eng to'g'rirog'i men seni yerdan olaman va o'zimning huzurimga ko'taraman deb tafsir qilganlarning so'zidir sababi rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan bu borada kelgan xabarlar mutavotir darajasiga yetgan bo'lib u zot iso ibn maryam tushadi va dajjolni o'ldiradi deganlar shundan so'ng tabariy iso alayhissalomning tushishi aytilgan ayrim hadislarni keltiradi ibn kasir rahimaulloh aytadi rasululloh sollallohu alayhi vasallam iso alayhissalomning qiyomatdan oldin odil boshliq va adolatli hakam bo'lib tushishini xabar bergan hadislar mutavotir darajasiga yetgan siddiq hasanxon aytadi iso alayhissalom tushishi borasida hadislar ko'pdir shavkoniy ulardan yigirma to'qqiztasini keltirgan bo'lib ular sahih hasan hujjatga yaroqli zaif turlariga bo'linadi ulardan ba'zilari dajjol haqidagi hadislarda zikr qilingan ba'zilari esa mahdi haqidagi hadislar asnosida aytilgan yana ularga sahobalardan kelgan asarlar ham qo'shiladi zero ular ijtihoddan kelib chiqib aytish imkonsiz bo'lgani uchun marfu hadislar hukmida bo'ladi shavkoniy bu hadislarni keltirganidan keyin bu sohada chuqur bilimga ega bo'lgan kishilarga sir emaski biz keltirgan mazkur hadislarning barchasi mutavotirlik darajasiga yetgan deydi g'umoriy aytadi iso alayhissalom tushishi haqidagi gap bir qancha sahobalar tobiinlar tobiinlar izdoshlari imomlar va turli mazhab ulamolari tarafidan asrlar osha to bugunga qadar aytib kelinmoqda yana aytadi bu gapning mutavotir ekanida shak shubha yo'q buni faqat qodioniylar va ularga o'xshagan aqlsiz va johil kimsalar inkor etishi mumkin chunki u xabarlarni ko'pchilik ko'pchilikdan naql qilgan va shu tariqa ular hadis kitoblaridan o'rin olgan hadis kitoblari esa bizlarga avloddan avlodga o'tib mutawatir suratda yetib kelgan iso alayhisalom tushi aytilgan hadislarni jamlaganlardan biri shayx muhammad anvarshoh al kashmiri bo'lib u At-Tasrih bima ati tatarofi nuzulil masih kitobida 70 dan ortiq hadislarni keltirgan aun al mabud sharhi sunani abu davud kitobi muallifi aytadi iso ibn maryam alayhissalom qiyomatga yaqin osmondan yerga tanasi bilan tushishi haqida nabiy sollallohu alayhi vasallamdan rivoyat qilingan xabarlar mutavotir darajasiga yetgan ahli sunnatning mazhabi shudir shayx ahmad shokir aytadi oxir zamonda iso alayhissalom tushishi borasida musulmonlar ixtilof qilmagan chunki bu borada nabiy sollallohu alayhi vasallamdan sahih xabarlar kelgan mazkur masala dinda bilish zaruriy ilmlardan bo'lib uni inkor qilgan kimsa mu'min sanalmaydi shayx muhammad nosiriddin alboniy aytadi bilingki dajjol hamda iso alayhisalom tushishi haqidagi hadislar mutawatir bo'lib ularga iymon keltirish vojibdir ular ohad hadislar deb davo qiladiganlarning gaplariga aldanib qolmang Dar haqiqat, ular bu ilmdan mutlaqo bexabar kimsalardir ular orasida ushbu hadislarning sanadlarini tadqiq qiladigan kishining o'zi yo'q agar shunday qilganida edi hadis ilmining imomlari bo'lmish hofiz ibn hajar va boshqalar guvohlik berganlaridek bu hadislarning mutawatir ekanini bilgan bo'lar edi ba'zi kimsalar o'zlarining ixtisosi bo'lmagan ilmlarda ayniqsa din va aqidaga aloqador mavzularda har xil gaplar aytishga jur'at qilishlari haqiqatda juda achinarli holdir